Shunaqa odamlar bo'ladi. Hech ham yolg'iz tura olmaydi. Hech ham jim tura olmaydi. Doim kompaniyada turish kerak. Doim bir kim bilandir gaplashib turish kerak. Bekor qoldingiz bola, nima qilyapsan? Nima gaplashib ketdi. Nimaga doim aloqada bo'lib turish kerak, aytingchi? Murid odam Allohning roziligini haqiqiy iroda qilgan murid yolg'izlikni yaxshi ko'radi. Ammo biz aytayotgan jamoatchi odamlar yolg'iz o'tira olmaydi. Yolg'iz qolsa o'zini noqulay his qiladi. Odamlarsiz tura olmaslik. Mana shu kasal muflislikning alomati deyiladi. Muflis kim edi? Bankrot deb qo'yamiz. Hamma yo'g'idan ajragan, hech vaqosi yo'q odam muflis deyiladi. Muflislikni alomati min alamatil iflas, ya'ni muflislikning alomatlaridan bittasi yolg'iz tura olmaslik. Sodiq murid esa yolg'iz qolishni xohlaydi, sababi o'tirib Robbisi bilan gaplashadi-da. Ya'ni munojot shunaqa ibodatki, yoningizda hech kim bo'lmaydi, hech kim yo'q, mashinangizda ketyapsiz, tolada ketmon chopyapsiz, hech kim yo'q. Shu yerda siz xuddi ro'paringizda turgan odamga gapirayotgandaqa Allohga gapirasiz. Sizni eshitayotganligiga aniq ishonib turib gapirasiz Allohga.